qan tipsek jiganing issiq qaytadi börek tazlandi uyqu yaxshilandi igiz qurish ustas kalt yutal tugajman tuqallar mushi hech qanday narsa topamagan vaqtimizda uyimizni ko'klab bodim birin to'g'rab qazon qilib ichkichini suv qo'ygan ekan qaynatib shuning suyini qiziq qiziq bir piyolani ichganda igiz qurish ustas jigan manbalik kelib chiqqan gajga usqan tilish ahvoli yaxshilandi hamda börek tazlanib suyuk seraq qildigan bisim zikildigan sharismam ko'pik qildigan qizg'ish tidigan do'stlarning masalasini oilda yaxshilanishiga qapaq ish bo'lgan do'stlarning oilda yaxshilanishiga yaxshi bo'ladi Onun sırt üpkini yaşlap kaltı yötel, əsirək dem sıxılış məsələgimi alaydı yaxşı mənfət birdi. Yürək güllərini köp yollab qoyab yaxşı paydalanqa istə, mən qaş-qaş